Assalomu alaykum do'stlar. Menimcha bugun ko'pchilikning kayfiyati unaqa zo'r bo'lmasa kerak. Chunki xabaringiz bor. Mittivayn jamoasi a'zosi Farhodjon olamdan o'tib qoldilar. Joylar jannatda bo'lsin. Dubay dedim, ulgurib yetib keldim janazasiga. İlohim joy jannatda bo'lsin. Juda ham ko'pchilik odamlar keldi. Men o'zim ochig'i kechki payt bilganimda o'sha soat 2lardan kechqurun 3lardan nechidadir shuna ko'may tushib qoldi deganda o'zim ta'sirlandim g'alati bo'lib. O'zim juda ham hurmat qilaman bu bolalarni. Juda ham yaxshi bolalar, ko'ngli toza bolalar. Ha, endi hamma bandani boshida bor bu narsa. Kimdir erta, kimdir kech. Janazasida ham juda ham ko'p odam bo'ldi. Juda ham ko'pchilik hurmat qilib keldi. Ancha odam duo qildi. Ilohim Alloh hamma gunohlari bo'lsa gunohlarini kechirsin. Va kecha men istoriya ham qo'yolmadim, post ham qo'yolmadim. Ko'nglimga sig'madi ochig'i, hech nima qo'ygani. Bugun ertalab kecha o'yladim. Ertalabdan qo'ysa videolar qo'ysak noto'g'ri bo'ladi. To'g'ri sanim, vijdonim qabul qilmadi. Endi bitta narsani aytmoqchiman, menimcha endi hamma to'g'ri tushunadi. Men 8-mart sari bola shouga start berishim kerak edi. Shuning uchun men start qoldirmoqchiman. 2-3 kunga surib turamiz. Chunki shu narsa to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Endi Farhodjonning muxlislari bor, Mittivaynni, oila a'zolari bor. Biz mana bitta shou boshladik deb mashinalar bersam hurmatsizlik bo'ladi. Chunki bu Instagram, bu qolgan narsalar hammasi o'tkinchi narsalar. To'g'risi dunyo menga inson odamgarchiligi muhimroq. Menimcha meni muxlislarim ham poddershka qiladi deb o'ylayman bu narsani. 4,5 millionta odam borga, 4,5 millionamiz hammamiz duo qilaylik. Joy jannatdan bo'lsin. Va men keyin 8-inchida men aytaman qaysi kuni boshlashimiz kerak, lekin hozir menimcha u boshlashimiz bo'lmaydi do'stlar. Undan ko'ra duo qilganimiz yaxshi. Mana shu 2-3 kun duo qilaylik. Chunki yaxshi yigit edi, to'g'risi. Shuning uchun men o'zimga pazvalat qila olmadim bu narsani boshlab qanaqadir xursandchilik qilish, to'g'risi. Shuning uchun mana hamma to'g'ri tushunadi deb o'ylayman do'stlar. Hammalarni yaxshi ko'raman, hammani hurmat qilaman, hamma san'atkorlarni hurmat qilaman, obunachilarimni hurmat qilaman. Muhimi odamgarchilik do'stlar, muhimi eng shunisi. Men san'atda ham hurmat qiladigan narsam shu odamgarchilik. Qolgani obro, mansab, pul hamma narsa topiladigan narsa. Eng muhimi odamgarchilik. Va shu narsa shu bolada bor edi. To'g'risi men unaqa yaqin bo'lmaganman, lekin birinchi marta ko'rishganimda ham juda ham iliq taassurot qoldirgan, yaxshi so'rashib, "Jo'xon aka, yaxshimisiz? Kuzatib boramiz. Muxlisizmiz. Siz ijodkorlar ichida hurmat qiladigan insonimsiz. Pitsada ham bamnaqa ishi bor edi. Kelib bera olasizmi?" desam, "Yo'q" demasdan kelib bergan. To'g'risi, bo'lmasa popularniy bola, nechta odam pul so'rab keladi. "Yo'q" demasdan kelib berib, tushib berib, ko'ynimizni olib, ko'chada ham ko'rib qolsa, mashinalarda papillatib, "Oke, muxlisizman" deb to'g'risida yaxshi bola edi. Oila a'zolariga sabr tilayman, Mittivayn jamoasiga sabr tilayman. Nima yordam kerak bo'lsa, men xizmatdaman. Obunachilar men to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Men o'zim 2 kundan keyin aytaman. Xo'p, hamma duo qilib undan ko'ra shu bolani haqqiga duo qilaylik. Rahmat, salomat bo'linglar. Men hammalarga bitta gap aytmoqchiman. Bu PR emas yoki o'zimni ko'z yoshimni ko'rsatmoqchi emasman, prosta ey odamlar, biz insonmiz. Inson bo'lib turib yaqin do'stimizga yoki onamizga yoki umuman yaqin insonimizga borib aytamiz. Qaniydi yaxshi do'stimiz bo'lsa, qaniydi yaxshi insonimiz bo'lsa, hozirgi kunda yaxshi emas, yomon bir isqirt insonlar ko'payib ketdi deymiz, lekin oldimizdagi o'sha yaxshi insonning qadriga yetmaymiz hech qachon.